Assalomu alaykum do'stlar. Biz sizlar bilan gram pozitivlar mavzusini o'rganib kelayotgan edik. Biz dastlab ularni gram pozitiv bo'lgan bakteriyalarni shakliga ko'ra batsilla, kok hamda turli filament shakllaridagi guruhlarga bo'lib olgan edik. O'rganishimizni, demak, koklar guruhidan boshladik. U koklarning o'zidan ham koloniya hosil qilishiga ko'ra turli uzum shingili shakldagi stafilokok guruhlari hamda turli zanjirsimon shakldagi streptokok guruhlariga bo'ldik. Bundan tashqari, bu tutgan fermentiga ko'ra ham bo'lingan edi. Tutgan, ya'ni katalaza fermentiga ko'ra pozitiv bo'ladigan bo'lsa stafilokok guruhlari, negativ bo'ladigan bo'lsa, bugun o'rganmoqchi bo'lgan streptokok guruhlarini misol qilishimiz mumkin. Bu streptokok guruhlarini o'zini ham gemoliz qilish hodisasiga ko'ra, gemoliz qilish xossasiga ko'ra, ya'ni qonni ivitishiga ko'ra alfa, beta hamda gamma guruhga bo'ldik. Ularni alfa guruhi qonni demak, qisman gemolizga uchratardi, beta guruhi to'liq gemolizga uchratadi, gamma guruhi esa gemolizga uchratmas edi. Hozir o'rganadiganimiz beta guruhiga kiruvchi streptokok agalakti hamda piagenes haqida bo'ladi. Bularning o'zi, demak, beta gemolitik bo'lgan streptococcus agalacti hamda piageneslar ikkita guruhga bo'lib o'rganamiz. A guruh hamda B guruh. Bular nimaga ko'ra ikkita guruhga bo'lindi? Xo'p, dastlab bazitratsiya antibiotikiga sezgir yoki sezgir emasligiga ko'ra hamda PR statusga ko'ra bo'linadi. Bazitratsiya antibiotiki qanday antibiotik edi? Ya'ni bu antibiotikli muhitga biz piagenesni yoki agalaktin ekib ko'radigan bo'lsak, u ikkalasini bir-biridan farqlab olishimiz uchun kerak bo'ladigan muhit edi. Agar bazitratsiyaga, ya'ni antibiotikka tushib, parchalanadigan bo'lsa, bu piagenes hisoblanadi. Agar unga rezistentlik namoyon qiladigan bo'lsa, bu agalaktik guruhi hisoblanadi. Demak, beta gemolitik B guruhdan dastlab boshlaymiz. Streptococcus agalacti. Streptococcus agalacti o'zi nima uchun bunday nomlanadi? Agalacti. Dastlab qadimda bu chorva mollarga o'zini ta'sirini ko'rsatib, ularni zararlab, ya'ni ularni sut bermay qolgan, ya'ni bu agalakti bilan kasallangan chorva mollar, o'shaning uchun nomiga ko'ra A galakti deb nomlangan. Bu keyinchalik odamlarga ham o'z ta'sirini ko'rsatgan. Xo'p, endi uni xususiyatlariga keladigan bo'lsak, katalaza negativ ekan. Katalaza negativ nima edi? Katalaza fermenti bizda bor edi. Bu katalaza fermenti qanday ferment? Vodorod peroksidini suv hamda kislorodgacha parchalab beradigan ferment edi. Xo'p, demak, mana shu jarayon bu negativligi hisobiga vodorod peroksidini parchalay olmaydi. Xo'p, bu kataloza tutgan bakteriyalar, ya'ni stafilokok guruhlarini asosiy virulent faktorlaridan biri hisoblanardi. Endi bu agalaktiga xos yana bir xususiyat Camp pozitiv, ya'ni Camp faktor borligi hamda Gippurat pozitiv, ya'ni Gippurat testida pozitiv natija olishimiz ekan. Xo'p, bu testlar qanday testlar yoki bu qanday moddalar? Keling, ularni o'rganamiz. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, bitta, demak, bakteriyani. Bu agalakti bakteriyasi. Demak, qobiq hamda tashqi tarafidan kapsula bilan o'ralgan. Xo'p, agalakti o'z navbatida aytishimiz mumkin. Dastlab Gippurat test haqida gaplashaylik. Xo'p, Gippurat testi qanday test? Bu nima uchun o'zi ishlatiladi? Gippurat testini ishlatishimizdan maqsad bu beta guruh bakteriyalarni, beta gemolitik bakteriyalarni o'zini bir-biridan farqlab olish uchun. Asosan beta guruh bakteriyalarni ichidan agalaktini ajratib aniqlab olishimiz uchun kerak bo'ladigan asosiy differensial bu test hisoblanadi. Ya'ni bunda ikkita proberka olamiz hamda bu proberkaga, ya'ni Gippurat saqlagan proberka olamiz. Misol uchun ichida, demak, Gippurat. U proberkalarga, demak, biz bakteriya guruhlarini solib ko'radigan bo'lsak, misol uchun biriga agalakti, biriga piagenes soladigan bo'lsak, bunda agalakti sol, bunisiga piagenes, bunisiga agalakti. Agalakti solgan, demak, proberkamiz ko'karishini ko'rishimiz mumkin. Xo'p. Piagenes desa hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Nima uchun ko'karyapti? Streptococcus agalacti bu gippuratni parchalovchi o'zida gippurikaza fermentini saqlaydi. Ya'ni gippurikaza fermenti
Qanday ferment? Gipuratni aminokislotalarga parçalab beradi. Glitsin hamda benzoatga parçalab beruvchi ferment. Ya'ni gipuratni aminokislotalar glitsin hamda benzoatga parçalab beradi. Bu glitsinni o'zi ningidrin bilan reaksiyaga kirishish natijasida aniqlashimiz bizda ko'kish rangni beradi. Ya'ni gipurat pozitiv Streptococcus agalacti ni aniqlashimiz uchun bu testni o'tkazib ko'ramiz. Biz ko'k natija oladigan bo'lsak, demak bunga gipurat testi pozitiv degan xulosa qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda bor. Xo'p, keyingisi bizda Kemp testi. Kemp testi bu olimlarning nomiga qo'yilgan Kristi Adams Myung Peterson testi hisoblanadi. Bu test haqida keyinchalik batafsil gaplashamiz. Demak, birinchisi gipurat, ikkinchisi Kemp testi bo'ldi. Xo'p, endi Streptococcus agalacti. Streptococcus agalacti asosan ayollarda rektum hamda vagina sohasida normal flora tarkibida uchraydi. Bu organizmni kasallik keltirib chiqarish uchun immun sistemasi sust bo'lgan organizm kerak bo'ladi. Ya'ni immun sistemasi sust bo'lgan organizm bu yosh chaqaloqlar, yangi tug'ilgan chaqaloqlar hisoblanadi. Agar chaqaloq tabiiy yo'l bilan tug'ilishi natijasida, ya'ni demak, aytdik, vaginaning normal florasi tarkibida agalakti uchraydi. Agalaktinning konsentratsiyasi ko'payib ketadigan bo'lsa, chaqaloq tug'ilish paytida chaqaloqni misol uchun burun yoki og'iz sohalariga, ya'ni tabiiy tug'ilish paytida burun yoki og'iz sohalariga agalakti guruhi bakteriyalarning koloniyasi tushib qolishi mumkin. Xo'p, demak, faqatgina tabiiy yo'l bilan tug'ilgan chaqaloqlarda immun sistemasi past bo'lgan chaqaloqlarda, demak, bu aniqlanadi. Xo'p, agar C-section, ya'ni kesarcha kesish yo'li bilan tug'ilganlarda esa bu bilan kasallanish kuzatilmaydi. Xo'p, chaqaloqqa tushdi nafas yoki hazm sistemasiga bu guruh bakteriyasi tushdi. Tushishi natijasida o'pkalarga borib, o'pkalarda turli yallig'lanishlarga, turli pnevmoniyalarga sabab bo'lib qoladi. Demak, o'pkalardagi o'zgarishlar turli pnevmoniyalarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, bundan tashqari, demak, hazm sistemasi hamda nafas sistemasidan o'tib, ya'ni qon sistemasiga o'tib, qon orqali miyaga ham borib, miyani zararlab qo'yishi mumkin. Ya'ni miyada meningitga sabab bo'lib qoladi. Meningit. Demak, pnevmoniya hamda meningit bu agalaktinning asosiy sabab bo'ladigan simptomlari. Bundan tashqari butun organizmga tarqalib, organizmdagi sepsis jarayonlariga, boshqa organlarda ham turli zararlanishlarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, endi buni qanday oldini olamiz? Ya'ni chaqaloq kasallanmasligi uchun biz nima qilishimiz kerak? Aytdik, vagina hamda rektum sohasida normal florasi tarkibida uchraydi. Homiladorlikni 35-37 haftasida, ya'ni homilador onani o'sha sohalaridan biz surtma olib tekshirib ko'ramiz. Bu olishimiz natijasida agar agalaksiya aniqlanadigan bo'lsa, biz unga qarshi profilaktika davochorlarini o'tkazamiz. Ya'ni chaqaloqni bun bilan kasallanishini oldini olib qo'yamiz. Demak, 35-37 haftaligida olingan surtmani qanday biz agalakti bor yoki yo'qligini aniqlab olishimiz mumkin. Keling, shuni ko'rib chiqamiz. Aytdik, demak, diagnoz qo'yish uchun bizda Kemp testini amalga oshirishimiz kerak ekan. Bu yerda Kemp testini ko'rishimiz mumkin. Qanday test? Qonli muhit, qonli agar. Qonli agarga biz dastlab turli bakteriyalarni ekamiz. Ekilgan bakteriyalardan, demak, birinchisi Aureus. Staphylococcus aureus. O'rtada, demak, Staphylococcus aureus ekilgan sohani ko'rishimiz mumkin. Nima uchun qonli muhitda oqish soha bo'lyapti? Chunki Staphylococcus aureus beta gemolitik edi, u o'zidan ajratgan beta lizin ta'sirida qonni gemolizga sabab bo'lib qoladi. Demak, bu aureusga yonma-yon tarzda yana bir guruh bakteriyasini ekamiz. Bu guruh Piogenes hisoblanadi. Piogenes o'zidan ajratgan streptokinaza ta'sirida bu ferment ta'sirida qonni ham gemoliziga sabab bo'ldi. Demak, aureusning betalizin ta'sirida gemoliz bo'ldi, piogenesning ham streptokinaza ta'sirida gemoliz bo'ldi. Bu yerda esa biz agalaktiyani ekib ko'ramiz. Agalakti ham dastlab ekiladi. Demak,
Streptococcus agalactiae. Agalakti ekishimiz natijasida u o'zida saqlagan kemp faktor ta'sirida aureus tomonidan, ya'ni beta lizin tomonidan parchalanilayotgan gemoliz maydonini kengayib ketishiga sabab bo'lib qoladi. Ya'ni bundagi asosiy, demak, kempni ta'siri bu ham demak chiziq ko'rinishda ekilgan edi, lekin kemp faktori ta'sirida ko'ryapmiz. Gemoliz sohasının kengayib ketishini sabab bo'lib qoladi. Xo'p, demak, gemoliz maydoni kengayadi. Gemoliz maydoni kengayadi, ya'ni aureus hosil qilgan gemoliz maydonini kengaytirib berishda kemp testini ahamiyati bor. Xo'p, bu demak kemp faktorining ahamiyati bor. Endi davolash qanday bo'ladi? 35-37 haftalikda surtmadan, demak, mana shu holatda test qilib ko'ramiz. Agar bizda agalakti bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda antibiotiklar yordamida, ya'ni kichik guruh antibiotiklari, penitsilin hamda ampitsilin yordamida onada profilaktika o'tkazamiz. Agar biz profilaktikani o'tkazmasligimiz natijasida bolada kasallik boshlandi. Xo'p, bu kasallikni endi bolada oldini olishimiz uchun, demak, oldini ola olmadik, bolada kelib chiqdi. Endi uni davolashimiz uchun nima qo'llaymiz? Dastlab biz davolash bu ham onadagi, demak, profilaktika o'tkazilishi natijasida penitsilin yoki ampitsilinni qo'llagan edik. Agar onada profilaktika o'tkazilmagan bo'lsa, bolada quyidagilarni ham qo'llaymiz. Penitsilin hamda ampitsilin. Dastlabki dori vositalari, demak, antibiotiklar shu bo'ladi. Endi bular ta'sir qilmasa yoki kuchayib ketadigan bo'lsa, biz nimani qo'llaymiz? Birinchi, ikkinchi hamda uchinchi avlod sefalosporinlar. Birinchi, ikkinchi hamda uchinchi avlod sefalosporinlar bilan bolani davolashimiz mumkin. Yoki bundan ham tashqari biz qo'llashimiz mumkin karbopenemlar. Xo'p, demak, penitsilin, ampitsilinni qo'lladik yoki sefalosporinlar hamda karbapenemlarni qo'lladik. Bundan tashqari bolaning holatiga qarab boshqa guruh antibiotiklarni ham qo'llashimiz mumkin. Demak, bu guruh uchun qisqacha xulosa qiladigan bo'lsak, demak, beta gemolitik, bazitratsin hamda PR statusiga ko'ra B guruhiga kirdi. Agalakti o'zida katalazani saqlamas ekan, kemp hamda gippurat testlarida pozitiv natijani olishimiz mumkin. Endi buni asosiy verilgan faktorlari nima edi? Asosiy verilgan faktorlardan biri bu saqlagan kapsulasi hamda undagi mana bu kemp faktor. Kemp faktor nima variantligi bu? Kimoysmi? To'g'ri. Xo'p, kemp faktor. Demak, onani, ya'ni homilador onani 35-37 haftaligida, 35-37 haftaligida uni rektum hamda vaginal sohalaridan surtma olib tekshirib ko'radigan bo'lsak, ya'ni agalaktinni aniqlash maqsadida uning konsentratsiyasi ortishi hisobiga biz quyidagi test yordamida pozitiv natija olishimiz mumkin. Shunga ko'ra, keyin biz unga qarshi profilaktika hamda davo choralarini amalga oshiramiz. Endigi navbatda sizlar bilan biz to'xtalamiz, ya'ni streptokokklarni streptokokus pyogenes turiga. Klassifikatsiyaga qaraydigan bo'lsak, demak, streptokokklarni beta gemolitiklarni o'zi bazitratsin hamda PR statusiga ko'ra negativ hamda pozitiv, ya'ni A hamda B guruhiga bo'lingan edi. Biz dastlab gaplashdik B guruhiga kiruvchi streptokokus agalakti, endi esa gaplashadiganimiz A guruhiga kiruvchi streptokokus pyogenes hisoblanadi. Endi streptokokus pyogenes, bu yerda biz strukturasini ko'rishimiz mumkin. Strukturasida nimalar ko'rinadi? Demak, zanjirsimon shakldagi, ya'ni streptokokklarning barchasi zanjirsimon shaklda hisoblanadi. Endi bu zanjirsimon bo'lib joylashgan, eng pastki qavatda ko'rishimiz mumkin. Biz, demak, gialuron kislota bilan qoplangan. Bundan tashqari bunda ko'ryapmiz, atrofida M proteinlar ham mavjud. Bu gialuron kislota hamda M protein buni o'zini, demak, himoyasi uchun ishlaydigan virulent faktorlar hisoblanadi. M proteinning vazifasi bizda, demak, molekulyar mimikriya jarayonida ahamiyati bor edi. Molekulyar mimikriya jarayonini
rheumatik qismida batafsil ko'rib chiqamiz. Xo'p, ya'ni mavzuning oxirgi qismlarida. Hozir demak ko'rdik, gialuron kislota hamda emprotein buni asosiy verilgan faktorlari edi. O'zini himoyasi uchun. Bundan tashqari, organizmga ajratadigan, ya'ni o'zini ko'payishi uchun, hayotini davom ettirishi uchun eng asosiy toksinlar bilan tanishib chiqsak. Xo'p, bu ham toksinlar ham virulent faktorlar hisoblanadi. Endi o'shandan birinchisi bizdagi DNS B. Xo'p, DNS B nima vazifani bajaradi? DNS o'zi nomidan ma'lum, ya'ni DNKni parchalash vazifasini bajaradi. Bu yerda organizm DNKlar joylashgan, ko'rishimiz mumkin. Mana shu organizmdagi DNKlarni, ya'ni hujayralardagi DNKlarni parchalab tashlash vazifasini bajarib beradi. Endi organizmni DNKlar parchalanib ketishi kerak, lekin bu DNS B'ga qarshi organizm tomonidan anti-DNS moddasi ajratiladi. Ya'ni anti-DNS B. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, asosiy ajratiladigan, demak, anti-DNS B. Xo'p, bular bilan diagnozda batafsil hali gaplashamiz. Xo'p, endigi navbatda ikkinchi toksini bu streptolizin. Streptolizin ham berilgan faktorlardan asosiysi. Xo'p, bu nima vazifani bajaradi? Bu bizdagi ko'ryapmiz. Gemoliz qilish vazifasini bajaradi. Ya'ni qonni ivitishda ahamiyati bor. Ya'ni beta gemolizda, demak, streptolizin ta'sirida qon hujayralarini, demak, parchalash vazifasiga sabab bo'lib qoladi. Demak, DNS B, streptolizin hamda uchinchisi streptokinaza. Streptokinazaning vazifasi bizdagi qonni ivitish emas, endi qonni suyultirishda ahamiyati bor. Bu yerda qonni suyultirish qanday ketma-ketlikda, demak, dastlab plazminogen, plazminogendan esa plazmin hosil bo'ladi. Xo'p, plazminogendan plazmin hosil bo'ldi. Hosil bo'lgan plazmin bizdagi qon laxtalarini, ya'ni fibrin tolalarini, demak, erkin holatga o'tkazib berish kerak edi. Demak, plazmin erkin holatga, bu yerda ko'rishimiz mumkin, fibrin ya'ni qon ivigan holatda bu yerda ko'rishimiz mumkin. Demak, qon yopishtiradi. Ikkinchisi qismida esa bu fibrinlarni erkin holatga o'tkazadi. Fibrinni erkin holatga o'tkazishi, demak, plazminga bu yerdagi streptokinaza ta'sir ko'rsatadi. Natijada fibrin erkin holatga o'tadi. Bundan tashqari bu jarayonni stimullovchi hamda bloklovchi moddalar bor. Stimullovchi moddalarga to'qima plazminogen aktivatori, urokinaza hamda streptokinaza. Xo'p, bu streptokinaza bilan o'zi ajratadigan streptokinazaning biroz farqi bor. Biz buni sun'iy laboratoriya sharoitida genetik injineriya natijasida ajratib olishimiz mumkin. Natijada organizmni qonni suyultirish vazifasi sifatida, ya'ni tashqi muhitdan yuborilgan tarzda biz qonni suyultirishda ishlatamiz buni. Xo'p, bundan tashqari bu yerda uni bloklovchi moddalar, ya'ni plazminogenni plazminga aylanish jarayonini bloklovchi moddalari plazminogen aktivator ingibitori 1, ya'ni plazminogen aktivator ingibitori 1 hamda plazminni fibrinni erkin holatga o'tkazib berishni bloklash jarayonida esa alfa 2 antiplazmin moddasi bloklovchi ta'sir ko'rsatadi. Biz ko'rib chiqdik, demak, DNS B, streptolizin hamda streptokinazani. Bundan tashqari eritrogenik egzotoksin bu teri qavatlarining zararlanishiga sabab bo'lib qoladi. Qisqacha eslaymiz, DNS B, demak, DNKni parchalanishda ahamiyati bor, streptolizin esa beta gemoliz qilishda ahamiyati bor, streptokinaza esa, demak, ko'ryapmiz, qonni suyultirishda ahamiyati bor. Qonni suyultirishda nima foydasi bor, demak, bakteriyaga deb o'ylaydigan bo'lsak, shunaqa savol keladigan bo'lsa, agar qon quyuq holatda, ya'ni suyuq holatda bo'ladigan bo'lsa, bu holatga o'tgandan keyin suyuq, demak, holatda qon suyuq bo'lgan paytda bakteriyaning metastazlanishi, ya'ni organizmning kengroq tarqalishi yaxshiroq kechadi. O'shani hisobiga bu o'zidan ajratayotgan, demak, streptokinaza ta'sirida o'zini kengroq tarqalishi uchun muhit yaratib oladi. Xo'p, endi gaplashadiganimiz bu eritrogenik egzotoksin haqida. Eritrogenik egzotoksin ta'sir qilishi natijasida terini turli qavatlari yallig'lanadi. Zararlanishi mumkin. Xo'p, o'zini normal terini eslaydigan bo'lsak, bizda asosiy 3 ta qism bor edi. Buni birinchisi epiderma qismi, epiderma yoki epidermis. Eng yuza qavatda joylashgan qism. Ikkinchi qism esa bizdagi, demak, derma qismi. Epiderma hamda eng past gipoderma qavatining oraliqdagi qismi. Bu derma qavatda nerv, qon tomirlar joylashgan bo'ladi hamda soch yoki tuklarning ildizlari ham joylashgan. Keyingisi bizda gipoderma qavati. Gipoderma teri osti, demak, yog' qavati.
teri osti yox qavati. Eng ostki qavatda joylashgan, demak terining qismi hisoblanadi. Endi hop bu yerda streptokok piyajini samib bo'layotgan, demak jarayonlarni asosiy klassifikatsiyasiga ko'ra 3 ta guruhga bo'lamiz. Birinchisi piyagenik, ikkinchisi toksigenik, hamda uchinchisi immunogenik. Ya'ni mana shu piyagenik demak yeringli jarayonlarga toksigenik, toksik jarayonlarga immunogenik esa demak immun sistemasi bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarga, kasalliklarga sabab bo'lib qolishiga ko'ra asosiy mana shu 3 ta klassifikatsiyaga bo'linadi. Keling endi ularni har biri bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, piyagenik ta'sir. Piyagenik ta'sirda biz ta'sir qilish natijasida erizopilozga sabab bo'lishi mumkin. Dastlabki eng birinchi gaplashadiganimiz demak erizopiloz. Bu qanaqa jarayon, bu qanday kasallik? Erizopiloz natijasida bizdagi teri qavatlaridagi epiderma hamda dermani yuza qismlari. Xo'p, epidermani hamda dermaning yuza qavatlari yallig'lanishi mumkin. Epiderma hamda demak dermaning yuza qavati erizopilozga xullas sabab bo'ladi. Bunda ko'rishimiz mumkin dermaning yuza qavatlari yallig'langanligi uchun chegaralangan holatlarda qizarishlarga sabab bo'ladi. Masalan, qo'l yoki oyoq terisida qaraydigan bo'lsak, undagi qizarishlar ma'lum bir chegaraga ega bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, keyingisi bu sellyulit. Sellyulit esa erizopilozdan biroz boshqacharoq, ya'ni boshqachaligi bu sellyulitda dastlab demak erizopilozda epiderma hamda dermaning yuza qavatlari zararlangan edi. Endi sellyulitda esa epiderma hamda bunda ham derma zararlanadi. Faqat bunda dermani chuqur qavatlari zararlanishini ko'rishimiz mumkin. Demak, epiderma hamda dermaning chuqur qavatlari zararlanishi bizdagi sellyulitni bildirar ekan. Demak, dermaning chuqur qavati zararlanganligi hisobiga bizda aniq chegara bo'lmagan holatlardagi qizarishlarga, shishlarga sabab bo'ladi. Ha, bu ikkalasini farqi, demak, erizopilozda chegara ko'ramiz, ya'ni qizarish sohasida, shish sohasida chegara ko'ramiz, sellyulitda esa chegara ko'rinmaydi. Xo'p, yaxshi. Uchinchisi bu impetigo. Impetigo qanday kasallik? Impetigo ham terining yuza qavatlarining yallig'lanishi bilan kechadigan kasallik. Bu yuza qavatlarining yallig'lanishi, buni aytishimiz mumkin honey crusted, ya'ni og'iz atrofida asalni qotib qolgan ko'rinishiga o'xshab ketadi. Buni shu batafsil internet tarmoqlarini qidirib, qanday ko'rinishdaligini ham yanaroq chuqurroq qilib o'rganib ko'rib olishingiz mumkin. Ya'ni og'iz atrofida qotgan asalga o'xshash terini yallig'lanishi. Xo'p, piyagenik ta'sirning keyingisi bizdagi faringitga sabab bo'lib qoladi. Demak, faringit nima edi? Bizdagi, demak, o'sha tomoq yallig'lanishi deb aytishimiz mumkin. Ya'ni tomoqni ham, ya'ni asosan halqumni, shilliq qavatlarini yallig'lanishi, zararlanishi bilan kechuvchi kasallik hisoblanadi. Xo'p, piyagenik ta'sirlarini gaplashdik. Endigi navbatda gaplashadiganimiz bu toksigenik ta'sirlar bo'ladi. Toksigenik ta'sirlari esa quyidagilarga sabab bo'lib qoladi. Toksigenik ta'sir natijasida skarlet ismasi, ya'ni birinchisi navbatda skarlet ismasi nima edi? Bizdagi skarlatinaga sabab bo'ladi. Ya'ni skarlet ismasi yoki skarlatina. Skarlatina. Xo'p, bu skarlatinaning o'zini asosiy 3 ta simptom bor edi. Birinchisi butun terida toshma bo'ladi. U toshma faqat qo'l, oyoq kaftlari hamda og'iz atrofida bo'lmaydi. Bundan tashqari bu toshmaning xususiyati, ya'ni qum qog'oz shaklidagi, ya'ni qum qog'ozga o'xshash bo'lgan terida mayda-mayda toshmachalar bo'ladi. Bundan tashqari esa yana asosiy simptomi qulupnaysimon til bo'ladi, ya'ni tilni qulupnaga o'xshab qolganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, buni ham asosiy, demak 3 ta simptomi bor ekan. Buni, demak, birinchisi qulupnaysimon til. Qulupnaysimon til. Xo'p, toshma. Toshmani ham xususiyati, demak, qum qog'oz shaklida hamda og'iz atrofi bu toshmasiz qoladi xullas. Og'iz atrofini oqargan holatini ko'rishimiz mumkin. Skarlet ismasini gaplashdik. Endi esa nekrozli fastit. Nekrozli fastit og'ir jarayon, qiyin kechuvchi jarayon. Bu jarayonda nima bo'ladi?
Terining yuza qavatlamalari, ya'ni epidermis, derma hamda gipoderma ham zararlanishi natijasida muskulni fatsiyasigacha nekroz bo'lib, yallig'lanib, zararlanib ketadi. Ya'ni uni hujayralarni olishi mumkin. Agar nervlar ham zararlanadigan bo'lsa, bu jarayonda birdan-bir davosi xirurgik operatsiya bilan o'sha zararlangan nekroz bo'lgan sohani kesib olib tashlash bo'ladi. Demak, og'ir jarayonlardan biri. Toksigenik ta'sirning keyingisi toksik shokka o'xshash sindrom. Xo'p, toksik shok sindromini o'zini gaplashgan edik, Staphylococcus aureusda batafsil ko'rib chiqqan edik. Uni simptomlari, demak, diareya bo'lardi, toshma bo'lardi, isitmalar yoki turli shishlar bo'lishi mumkin edi. Xullas, hammasi bu, demak, o'shanga o'xshash bo'lgan simptomlar bilan yuzaga chiqadi. Toksik shokka o'xshash sindrom. Demak, asosiy farqi ularning qo'zg'atuvchisida, demak, agar streptococcus pyogenes ta'sirida kelib chiqadigan bo'lsa, toksik shokka o'xshash sindrom, ya'ni toksik shock like sindrom, agar aureus tomonidan kelib chiqadigan bo'lsa, toksik shock sindromini o'zi hisoblanadi. Xo'p, endigi navbatda gaplashadiganimiz immunogenik ta'sirlari haqida bo'ladi. Immunogenik ta'sirlari asosiy ikkita, impetigo hamda faringit jarayonlariga sabab bo'ladi. Xo'p, biz, ya'ni bu jarayonlarning davom etishi hisobiga keyingi immun sistemasi bilan bog'liq bo'lgan o'zgarishlarga sabab bo'lib qolib, impetigo yoki faringitni davom etishi hisobiga glomerulonefrit yoki o'tkir reumatik isitmaga sabab bo'ladi. Xo'p, impetigo natijasida glomerulonefritga sabab bo'ladi. Organizmga, demak, antigen tushadi. Antigen tushdi. Antigen tushishi natijasida bu antigenga qarshi, demak, antitanalar uni o'rab oladi. Antigenni, demak, antitanalar o'rab oldi. Ularning atrofidan esa komplement tizimining hujayralari, moddalari o'rab oladi. Demak, antigenning atrofidan, demak, bizni o'rab oldi, hamda ularni atrofidan esa komplement sistema o'rab olishini ko'rishimiz mumkin. Mana shu tuzilma buyraklardagi turli zararlanishlarga, ya'ni glomerulonefritga sabab bo'lib qoladi. Asosiy nefronlarda bariyerni buzishi natijasida turli simptomlarga sabab bo'ladi. Demak, bariyer buzilgandan keyin bizda gematuriya, proteinuriya nima edi? Demak, sidik bilan birgalikda oqsillarning chiqishi, ya'ni qondagi protein miqdorining kamayishi hisobiga endi esa to'qimalarda shishlarga ham sabab bo'lib qolishi mumkin. To'qimalarda turli shishlar. Demak, to'qimada. Xo'p. Glomerulonefrit, demak, gematuriya, ya'ni sidik tarkibida qon bo'lishi, proteinuriya, sidik tarkibida protein bo'lishi hamda shishlar. Xo'p, shishlarning asosiy sababi, demak, qon tarkibidagi proteinning kamayishi bo'ldi. Xo'p, keyingi jarayon bizda, demak, faringit, immunogenikni keyingi turi, demak, faringit. Bu faringit davom etish hisobiga glomerulonefritga sabab bo'lib qolishi mumkin yoki o'tkir reumatik isitmaga ham sabab bo'lib qolishi mumkin. Bu asosiy ikkita glomerulonefrit hamda o'tkir reumatik isitma faringitni davom etish hisobiga bo'ladi. Quyidagi aytadigan bo'lsak, bunda ham immunologik jarayonlar bilan davom etadi. E'tibor qilamiz, demak, impetigoda o'tkir reumatik isitma kechmaydi, chunki bu terining yallig'lanishi bo'lganligi uchun. Faringitda bo'ladigan bo'lsa, ham o'tkir reumatik isitma bo'ladi, ham glomerulonefrit, ya'ni buyraklarning zararlanishi bo'lib qoladi. Biz bu infeksiyani organizmda bor yoki yo'qligini aniqlashimiz uchun biz unga diagnoz qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni diagnoz qo'yishimiz uchun anti-DNS B hamda ASO, ya'ni anti-streptolizin O titrini oshganligini ko'rishimiz mumkin. Bakteriya tomonidan DNS B hamda streptolizin ajratilgan edi. O'shalarga qarshi organizmda bu antilari ajratiladi. Buni oshganligi asosan infeksion jarayondan keyin 1-2 haftadan so'ng oshishini kuzatishimiz mumkin. Yoki kasallikni o'tkir davrida aniqlamoqchi bo'ladigan bo'lsak, biz tomoqdan surtma olib, uni o'stirib ko'paytirib borishimiz kerak. Oziqa miqdorlarida o'stiradigan bo'lsak, 48 soat ichida u o'sib, unga tashxis qo'yishimiz mumkin. Yoki bo'lmaydi, tezroq aniqlashimiz kerak deydigan bo'lsak, RAT, ya'ni rapid antigen test qilinadi. Tezlik tezkor antigen testi, bu 15-20 daqiqa ichida pyogenesga qarshi antigenlar bilan uni bor yoki yo'qligini aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Endigi navbatda sizlar bilan o'tkir reumatik isitmaga to'xtalamiz. Mana o'tiraversinmi? Boshla. O'tiraversinmi? Boshla. Xo'p.
Endigi navbatda ko'rib chiqadigan qismimiz bu o'tkir revmatik isma kasalligining jarayonlarini batafsil ko'rib chiqamiz. Xo'p, o'tkir revmatik isma eslatib o'tamiz, o'zi o'tkir faringitdan so'ng kelib chiquvchi jarayon edi. Bu ham, demak, beta-gemolitik A guruhiga kiruvchi streptococcus pyogenes yordamida, o'shani natijasida keltirib chiqaradigan o'tkir faringitni davom etishi natijasida kelib chiquvchi kasallik hisoblanadi. Qisqacha eslaydigan bo'lsak, demak, uning strukturasida, ya'ni pyogenesning strukturasida tashqi tomondan berilgan faktorlardan gialuron kislota bor edi hamda M proteinlari bor edi. M proteinlarining ahamiyatini endi batafsil ko'rib chiqamiz. O'zi organizmda nimagadir qarshi, qaysidir infeksion jarayonga qarshi immun jarayon ketishi uchun organizm tarkibida bo'lmagan qandaydir strukturani, qandaydir oqsil, ya'ni bakteriya yoki biror bir virus tarkibida, misol uchun bakteriya tarkibida bo'ladigan bo'lsa, o'sha faqat bakteriya uchun xos bo'lgan qismga qarshi immun jarayon ishlash kerak edi. Demak, bu yerda M proteinga qarshi organizmda immun jarayonlar kechadi. Keling, batafsil ko'rib chiqaylik. Xo'p, bizda demak, Streptococcus pyogenes organizmga tushdi. Organizmga tushgandan so'ng organizmni to'qimalarini zararlanishiga sabab bo'ladi. Organizmni to'qimalari zararlanib, organizmda demak, yallig'lanish jarayoni boshlanadi. Xo'p, to'qimalar zararlanishi natijasida bizga ma'lum edi, masalan, biror-bir hujayra membranasi parchalanishi natijasida sikloksigenaza yoki lipoksigenaza yo'llari bilan turli moddalar hosil bo'lardi. Xo'p, to'qimalar zararlanishi natijasida bizda hosil bo'ladi leykotrinlar. Leykotrin hamda prostaglandinlar ham hosil bo'lishi mumkin. Prostaglandin. Xo'p, leykotrin hamda prostaglandin. Demak, bu yerda yallig'lanish jarayoni kechyapti. Hosil bo'layotgan, kechayotgan protsesslar bizdagi semiz hujayralarni, ya'ni mast sellarni ham aktivlab yuboradi. Bu semiz hujayralar o'zidan nima ajratardi? O'zidan, demak, gistamin ajratadi. Gistamin ajratadi. Xo'p, bular sabab bo'ladi. Leykotrin, prostaglandin hamda gistaminlar nimaga sabab bo'ladi? Demak, dastlab qon tomir o'tkazuvchanligini oshishiga sabab bo'ladi hamda qon oqimini ham ko'payishiga sabab bo'ladi. Demak, o'tkazuvchanlik oshdi, ko'p qon kelyapti. Ya'ni o'tkazuvchanlik oshib, ko'p qon kelyapti. Bu kechayotgan jarayonga, bu yerdagi protsessga ko'p qon kelishi natijasida bularga yana nimalar keladi? Ko'proq immun hujayralari jalb bo'ladi. Ko'proq immun hujayralari keladi. Misol uchun, u hujayralar bo'lishi mumkin, makrofaglar bo'lsin. Yoki bu to'qimalarning o'zining makrofag hujayralari ham bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, neytrofillar ham bo'lishi mumkin. Xo'p. Makrofag yoki neytrofillar. Bular organizmni zararlayotgan bakteriyaga qarshi fagotsitoz jarayonini, turli parchalash jarayonlarini amalga oshiradi. Natijada buni turli antigenlari hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan antigenlar limfa yo'llari orqali limfa tugunlariga keladi. Xo'p, limfa tugunlariga, demak, antigenlar keldi. Demak, bu antigenlar yerda pyogenesning parchalanishi natijasida hosil bo'layotgan antigen hisoblanadi. Xo'p, antigen keldi. Bundan tashqari, bu yerdan makrofag hujayrasi ham keladi. Makrofag hujayrasi kelib, qanday vazifani bajaradi? Demak, eslatib o'tamiz, makrofag hujayralari yoki B hujayralar yoki turli dendritik hujayralar tanitib berish, ya'ni prezentatsiya qilish vazifasini bajarar edi. Antigenni prezentatsiya qilish. Bu ham makrofaglar ham prezentatsiya qilish vazifasini bajaradi. Xo'p, o'zida maxsus, demak, retseptorlari orqali prezentatsiya jarayonini amalga oshiradi. Bu retseptorlar qanday retseptor? Buning nomi, demak, MHC 2 retseptorlari deb ataymiz. Nimaga tanitib beradi? Bu tanitishi organizmni, demak, T hujayralariga tanitib beradi. Organizmdagi, demak, T hujayralariga tanitib beradi. Demak, bu hujayra T hujayralar. T hujayralarining retseptorlari bor edi. Misol uchun, bu retseptor bo'lishi mumkin. Bu yerdagi retseptor CD4 retseptorlari hamda antigenni qabul qilib oluvchi retseptor. Antigenni qabul qilib oluvchi retseptor
T hujayra retseptorlari deb ataladi. MHC ikki tomonidan, demak T hujayra retseptorlariga antigen prezentatsiya qilinayapti. Bundan tashqari makrofag tomonidan, makrofaglar tomonidan turli sitokinlar ham ajraladi. Misol uchun, sitokinlar ajralib, bu sitokin bo'lishi mumkin interleukin 1 bo'lsin. Interleukin 1 bu T hujayrani aktivlab yuboradi. T hujayra aktivlanishi natijasida hamda bu antigenni qabul qilib olish natijasida turli sitokinlar ajralishini ko'rishimiz mumkin. Bu sitokinlar qaysilar? Interleukin 2, interleukin 4, interleukin 5 bo'lishi mumkin. Ajralgan sitokinlar nima vazifani bajaradi? Ajralgan sitokinlar bizdagi B hujayralarini, bu B hujayra ham, demak, immun hujayrasi edi. Bizdagi B hujayralarini xo'p plazmatik hujayralarga aylanishini ta'minlab beradi. Ya'ni B hujayralar, B hujayra bu B hujayralarini plazmatik hujayralarga, demak, aylantirib berdi. Plazmatik hujayralar. Demak, B'ni plazmatik hujayralarga aylantiradi. Bundan tashqari ajralgan sitokinlar plazmatik hujayralardan, buning o'zi vazifasi nima edi? Plazmatik hujayralarning vazifasi o'sha antigenga qarshi antitanalar ishlab chiqarish edi. Plazmatik hujayralarga ham ta'sir qilishi natijasida bizdagi antigenga qarshi plazmatik hujayralar tomonidan turli antitanalar sintez bo'ladi. Demak, antitanalar sintez bo'ldi. Antitanalarning endi vazifasi nima? Antitanalar sintez bo'lgandan so'ng limfadan chiqib, bu yerdagi demak o'sha bakteriyaga kelib, bakteriyadagi, misol uchun, ma'lum bir M proteiniga qarshi hosil bo'lgan, demak, antitanalar edi. Unga bu yerdagi bakteriyaga ko'proq immun javobni chaqiradi. Turli neytrofillar kelishini, makrofaglarni, turli fagotsitoz jarayonlarini, natural killerlarni xullas, bunga ko'proq kuchliroq qarshi kurashni stimullab beruvchi vazifasini bajaradi bu antigenlar. Xo'p, mana shu kelishi natijasida endi bu yerda bakteriya o'ldirilishi mumkin. Qaysiki, bunda ham 97% insonlarda xuddi ko'rib chiqqan nimas kabi jarayonlar bo'ladi. Ya'ni qanday edi? Bu yerda dastlab to'qmani zararladi. To'qman zararlanish natijasida leukotrien, prostaglandin hamda semiz hujayralarga ham stimullanish natijasida gistamin ajraldi. O'tkazuvchanlik oshdi, qon ko'proq keldi. Buni natijasida bu yerdagi to'qmaga ko'proq immun hujayralari jalb qilindi. Makrofag yoki neytrofillar bo'lishi mumkin. Demak, makrofag hamda neytrofillar bu yerda fagotsitoz jarayonini amalga oshirdi. Bundan tashqari makrofaglarning o'zi limfalarga kelib, limfa tugunlariga kelib, buni yozadigan bo'lsak, demak, limfa tugunlariga kelib, antigenni prezentatsiya qilib berdi bizdagi T hujayralarga. Uni retseptorlar MHC2, T hujayrasi CD4 hamda T hujayra retseptorlari. Bundan ajralgan interleukin T hujayrasini stimulladi. Bundan tashqari antigen qabul qilib olgandan so'ng o'sha ikkita jarayon natijasida yana sitokinlar ajratildi. T hujayra tomonidan interleukin 2, 4, 5. Buni vazifasi, demak, B hujayrani plazmatik hujayraga aylantirib berish. Aylangan plazmatik hujayralar ham sitokinlar ta'sirida antitanalar ishlab chiqdi. Antitanalar kelib, bakteriyani parchalash vazifasini bajardi. 97% odamlarda. Xo'p, bizdagi 3% odamlarda biroz boshqacharoq jarayon kechadi. Bu jarayonni biz ataymiz endi bizdagi 3% insonlardachi. Keling, ularda kechuvchi jarayonlarni ko'rib chiqaylik. 3% insonlarda, demak, antitanalar hosil bo'ldi M proteinlarga qarshi. Xo'p, M proteinlarga qarshi antitanalar hosil bo'ldi. Bu yerda, demak, antitanalar. Antitana nimaga qarshi ishlab chiqarilgan edi? Bu M proteinga qarshi. Xo'p, o'zi immun jarayon bo'lishi uchun organizmda bo'lmagan yot antigen bo'lishi kerak. Ya'ni o'shanday qism bu bakteriyaning M proteini hisoblanadi. Bu bakteriya Streptococcus pyogenes o'zini himoyasi uchun M proteinlarini ayrimlarini organizmdagi ma'lum bir hujayralardagi oqsilga o'xshatib o'zgartirib qo'yadi. Ya'ni bu jarayon molekulyar mimikriya deb ataladi.
Moleküler mimikriya jarayoni, demak, M protein organizmning ma'lum bir hujayralaridagi oqsillarga o'xshab qoladi. Aslida ajralayotgan antitanalar M proteinga qarshi edi, lekin organizmning hujayralariga bu o'xshash bo'lganligi uchun organizm o'zining hujayralarini ham zararlab qo'yishi mumkin. Xo'p, bu 3%, 97% bo'lar edi, endi 3%. Bu 3% kim bo'lishi mumkin? Asosan 5-15 yoshli orasidagi bolalar yoki yashash sharoiti og'ir kechuvchi insonlar. Demak, yashash sharoiti og'ir kechuvchi insonlar yoki qariyalar bo'lishi mumkin. Qariyalar. Xo'p, ya'ni immun sistemasi o'ta past bo'lgan qism hisoblanadi. 3%. Endi antigenlar keldi. Bu antigenlar organizmdagi ma'lum bir hujayralarda ma'lum bir joylarga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni M protein qaysi hujayraga o'xshab, hujayrani qaysi oqsilga o'xshab o'zgargan bo'lsa, o'sha qismdagilarga borib ta'sir ko'rsatadi. Xo'p, bo'lishi mumkin. Terida keratin. Terida keratinni kelib antitanalar demak zararlab qo'yish ta'sirida turli terida zararlanishlar hosil bo'ladi. Demak, teri zararlanishi. Xo'p. Keyingisi, bosh miya, demak, bazal gangliyalarda. Demak, bazal gangliya. Xo'p, bulardagi gangliozit larni kelib zararlaydi. Gangliozitlar zararlanishi natijasida, demak, qanday jarayon kelib chiqadi deydigan bo'lsak, sinjen ham xoreyasi kelib chiqadi. Sinjen ham xoreyasi, ya'ni qo'llarni, oyoqlarni, barmoqlarni ixtiyorsiz ravishda titrashi, qaltirashi edi. Bu M proteinlar esa ma'lum bir yurakdagi ma'lum bir oqsillarga o'xshab qoladi. Ya'ni u oqsillarga qarshi esa keyin hosil bo'layotgan antitanalar ta'sir qilib qo'yadi. Bu oqsillar bo'lishi mumkin. Laminin, tropomiozin, miozin, troponin hamda aktin. Demak, quyidagi oqsillarga buyurdagi M proteinlar o'xshab qolishi natijasida, molekulyar mimikriya qilish natijasida mana bu hosil bo'layotgan antitanalar yurakdagi mana shu oqsillarni kelib zararlab qo'yadi. Xo'p. Demak, dastlab terida terini zararlanishi, buyurda gangliozitlar, keyinchalik yurak va asosiysi bu bo'g'imlarda. Bo'g'imlardagi vementin oqsilni demak zararlab qo'yish natijasida ya'ni shunga o'xshab qolish natijasida antigenlar kelib buni zararlaydi. Bu qayerda bor edi? Bu sinovial suyuqlikka ega bo'lgan, demak, bo'g'imlarda bo'ladi. Sinovial suyuqlikka. Shunga ega bo'lgan bo'g'imlarda bo'ladi. Buni natijasi vementin oqsillarining zararlanishi natijasida bizdagi demak, artritga sabab bo'ladi. Artrit. Keyinchalik ko'proq bo'g'imlarda bu shunga o'xshash zararlanish kelib chiqish natijasida bu artritlar poliartrit tipiga o'tadi. Demak, mana shu jarayonlar amalga oshar ekan. O'tkir reumatik astma deb boshlayman. Siz boshqa bo'lmaganmisiz? Endigi navbatda deganman, o'tkir reumatik astma bilan ko'rib tanishamiz deganman. Reumatik astma. Reumatik astmaga bu kasallikka biz tashxis qo'yishimiz uchun asosiy uni major hamda minor kriteriyalari, ya'ni katta hamda kichik mezonlari bo'ladi. Ya'ni o'sha mezonlarni biz o'sha bemorda topishimiz kerak. Xo'p, uni katta mezonlariga nimalar kiradi? O'zini mnemonikasi bor, ya'ni Jones degan mnemonika. Bu mnemonikaga ko'ra har biriga demak so'z biriktirilgan, o'shanda kelib chiqadigan turli zararlanishlar yuzaga keladi. Birinchisi joints, ya'ni bo'g'imlar zararlanadi. Bo'g'imlar zararlanishi hisobiga, demak, poliartritlarga sabab bo'lib qoladi. Demak,
Tam mezonlardan katta kriteriyalardan birincisi bu demek bo'g'imlarda turli zararlanishlar ekan. İkincisi demek O yani yürek şeklinde çizilgen Jones'da bu ham eslab qolish uchun qulaylashtirish uchun yani yürek herb yani yürekte kelib chiqadigan zararlanishlar. Uni pankardit deb ataymiz yani yürekning uchala qavatini ham yani perikard, endokard hamda miokard qavatlarini barchasini zararlanish hisoblanadi. Zararlanışı bu pankardit hisoblanadi. Hop, kengisi ne? Yani nodulus. Turli yani tugunlar. Subcutaneous yani teri ostida tugunchalar hosil bo'lishi. Hop, kengisi eritema marginatum. Yani eritema marginatum hosil bo'ladi. Eritema marginatum teridagi epidermis hamda derma qavatini shu zararlanish hisobiga qizarishlar hisoblanadi. Halqasimon. Hop, kengisi Sydenham xoriyasi yoki Sydenham xoriyasi desak ham bo'ladi. Sydenham xoriyasi nima? Bizda ya'ni odamdagi tilida bo'lishi mumkin yoki yuz mimika mushaklarida bo'lishi mumkin, qo'l oyoqlarda ixtiyorsiz harakatlar yuzaga kelishi. Bu demak Sydenham xoriyasi deb atalar ekan. Quyidagi ko'rib chiqqan yani Jones pneumoniyasiga ko'ra 5 ta simptomni ko'rib chiqdik. Bu demak revmatik istmaga tashxis qo'yishimiz uchun kerak bo'ladigan asosiy katta simptomlar hisoblanadi. Endi kichiklari esak, ya'ni kichik simptomlari mezonlariga keladigan bo'lsak, bularga nima? Fever yoki istma. İstma. Bunun gelip çıkışı demek ki organizmde oşu karşı immun cevap reaksiyası ketyapdı, türlü yallıqlanış jarayonları ketyapdı. Oşanı hisobiga demek ki istma gelip çıkadı. Yoki bo'lishi mumkin artralgiyalar. Artralgiya nima edi? O'zi algiya og'riq bo'g'imlarda kelib chiquvchi turli og'riqlar. Ya'ni bo'g'imlarning zararlanish hisobiga kelib chiqayapti. Xo'p, kichik kriteriyalardan keyingisi prolonged PR interval. Ya'ni EKG'da o'zgarish yuzaga keladi. EKG'dagi PR tishchalar orasidagi, ya'ni PR intervalini oshishini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda demak, normal EKG birinchisi normal EKG'da ko'rishimiz mumkin. Demak, P, Q, R, S, T tishchalar hamda bu yerda P hamda R intervalini ko'rishimiz mumkin. Endi revmatik istmada mana shu PR intervalini oshganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, EKG'dagi o'zgarish bu PR intervali oshar ekan revmatik istmada. Xo'p, endi keyingi bizda yuzaga keladigan kichik, demak, mezonlarga bo'lishi mumkin white blood cells'larni oshishi. Bular, ya'ni neutrofil, oq qon tanachalari, leykotsitlar hisobiga yuzaga keladi. Leykotsitlar miqdorini ortishi. Xo'p, keyingisi eritrosit sedimentation rate, ya'ni eritrositlarni cho'kish tezligini ham oshishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni eritrositlarni cho'kish tezligi bu yerda oshadi. Xo'p, tasavvur uchun ko'radigan bo'lsak, misol uchun probirka bizda eritrosit bor. Xo'p, eritrosit bor. U demak, probirkaga solinganda cho'kishi kerak. Hop, probirkaga solinganda cho'kishi kerak. Endi bu nimani hisobiga o'sha eritrositlarning cho'kish tezligi oshadi? Yallig'lanish jarayonlari ketyapti. Bu yerda misol uchun jigardan ajralayotgan fibrinogen miqdori demak ortadi. Ortgan fibrinogen bir necha eritrositlarni misol uchun eritrosit bo'ladigan bo'lsa ortgan fibrinogen ularni demak bir-biriga o'sha yopishini ta'minlab beradi. Natijada ko'rishimiz mumkin nima bo'ladi? Cho'kishning tezligi oshadi. Xo'p. Oshishiga demak bitta sabablardan biri bu fibrinogen hisoblanyapti. Bu yerda ko'rishimiz mumkin keyin C reaktiv peptidni oshishi. Ya'ni C reaktiv peptidni topishimiz mumkin. Xo'p, keyingisi fibrinogen miqdori ham oshayapti. Demak, hammasida oshishni ko'rishimiz mumkin ekan. Endi biz bu revmatik istmaga revmatik istma deb diagnoz qo'yishimiz uchun bizda bo'lishi kerak. Xo'p, nimaga e'tibor qaratishimiz kerak? Katta kriteriyalardan, katta mezonlardan ikkita bo'lishi bu demak revmatik istma deb diagnoz qo'yishimiz mumkin. Yoki katta kriteriyadan ikkita bo'lishi kerak, bu bir. Yoki katta kriteriyadan bitta bo'lishi kerak.
yuqoridagi 5 tadan bitta bo'lishi kerak hamda kichik kriteriyalardan 2 ta bo'lishi kerak. Ana shunday holatlarda ham biz o'tkir reumatik istma deb diagnoz qo'yishimiz mumkin. Demak, diagnoz qo'yishimiz uchun 2 ta katta kriteriya yoki 1 ta katta kriteriya hamda kichik kriteriyalardan ikkitasini topishimiz kerak. Qisqacha mana shu. Endi bu yerda yuzaga kelayotgan o'zgarishlar qanday yo'llar bilan, qanday mexanizmlar bilan yuzaga kelishini keling endi batafsil ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, birinchisi eritema marginatum. Eritema marginatum nima? Bu yerda terini ko'rishimiz mumkin. Teridagi, demak, epiderma, derma hamda teri osti yoq qavati gipodermalarni ko'rishimiz mumkin. Teridagi epidermis hamda dermalarni zararlanish hisobiga eritema marginatum larni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni qizarishlar halqasimon qizarishlarni ko'rishimiz mumkin. Demak, bu bo'lishi mumkin bizda qo'llarda, oyoqlarda hamda tanani demak, barcha tana qismlarida demak, uchrashi mumkin ekan eritema marginatum. Xo'p, keyingisi subcutaneous nodulus. Buni nima dedik? Teri osti, teri osti tugunchalar. Teri osti tugunchalar, xo'p, subcutaneous nodulus. Endi bular uchrashi mumkin. O'zi uchrashiga sabab nima deydigan bo'lsak, bu yerdagi, demak, dermada nima to'planishi mumkin? Kollagen to'planishi hisobiga, demak, terida shishalarni, ya'ni tugunchalarni ko'rishimiz mumkin. Kollagen to'planyapti, kollagen. Xo'p. Kollagen endi qayerlarda to'planadi? Qaysi sohalarda bo'lishi mumkin? Xo'p, birinchisi bo'lishi mumkin tirsak yoki tizza bo'g'imida. Yoki bo'lishi mumkin, demak, bilak sohasining orqa qismida. Bilak orqa qismi. Demak, mana shu sohalarda biz bu teri osti tugunchalarini topishimiz mumkin ekan. Ya'ni qattiq tugunchalar bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Eritema marginatum gaplashildi, subcutaneous nodulusga gaplashildi. Endi poliartrit. Poliartrit nima? Demak, ko'p bo'g'imlarni zararlanishi. O'zi bo'g'imni zararlanishi artrit edi. Poliartrit esa ko'p bo'g'imlarni zararlanishi. Xo'p, bizda demak, bo'g'imlardagi sinovial suyuqliklardagi vementin oqsiliga qarshi, demak, antitanalar M-proteinlar shunga o'xshab olgan, demak, hosil bo'layotgan antitanalar bu vementinga qarshi kurashadi. Natijada buni zararlanish hisobiga poliartritlar yuzaga keladi. Poliartritlar endi bizda yuzaga kelishi mumkin asosan katta bo'g'imlarda. Katta bo'g'imlar. Xo'p, bu katta bo'g'imlarga nimani misol qilishimiz mumkin? Aytishimiz mumkin. Xo'p, yelka bo'g'imi bo'lsan, son bo'g'imi. Xullas, asosan katta bo'g'imlarda poliartritlarga sabab bo'lib qoladi. Xo'p, buni yana o'ziga xos xususiyatlardan biri, bu yerda bo'g'imlardagi og'riq ko'chib yuruvchi tipga ega. Ko'chib yuruvchi. Hamda ko'chib yuruvchi va asimmetrik. Xo'p. Ko'chib yuruvchi nima, asimmetrik nima? Misol uchun, bir kun yelka bo'g'imida og'riq bo'ladigan bo'lsa, keyingi kuni son bo'g'imida og'riq bo'lishi mumkin yoki boshqa ikkinchi yelka bo'g'imida og'riq bo'lishi mumkin. Xo'p, asimmetrik nima? Xo'p, bizda poliartritlarda, ya'ni revmatoid revmatik istmaga xos bo'lgan poliartritda asimmetrik bo'ladi. Ya'ni ikkala bo'g'imda ham bir xildagi og'riq bo'lmaydi. Boshqa turdagi poliartritlarda bo'lishi mumkin, birdaniga ikkita tirsak bo'g'imida, birdaniga ikkita yelka bo'g'imida og'riq bo'ladigan bo'lsa, revmatik istmaga xos bo'lgan poliartritda esa bu asimmetrik. Faqat bitta tomondagi bo'g'imlarda uchrashi mumkin. Xo'p. Shoshmang. Endi keling endi revmatik istma bilan revmatoid artritni qisqacha farqini ko'rib chiqaylik. Xo'p, demak biz aytdik, revmatik istmadagi poliartritda asosan katta bo'g'imlarda zararlanishlar, og'riqlar hamda ko'chib yuruvchi va asimmetriklik bunga xos bo'ldi. Xo'p. Ko'pchilik adastiradigan narsa. Xo'p, revmatik istma. Bu revmatik istma, demak revmatizm hisoblanadi. Xo'p, revmatik istma bu revmatizm.
Demek revmatizm bo'ldi. Endi teng bo'lmaydi revmatoid artritga. Xulosa qilishimiz kerak. Revmatoid artrit boshqa narsa, revmatik istma boshqa narsa. Demak, revmatik istma bu revmatizm, revmatik artrit esa, revmatoid artrit esa boshqa kasallik hisoblanadi. Farqi nimada? Revmatoid artritda bo'lishi mumkin. Demak, revmatoid artrit xususiyatlari asosan bunda kichik bo'g'imlarda turli og'riqlar bo'ladi, turli qotishlar bo'ladi. Bunda katta bo'g'imlardan boshlangan edi, bunda demak kichik bo'g'imlarda zararlanishlar, kichik bo'g'imlar. Xo'p, qo'l, oyoqni bo'g'imlarini misol qilib aytishimiz mumkin. Xo'p, bundan tashqari biz rentgen ostida ko'radigan bo'lsak, bo'g'imlarda torayishlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bo'g'im tirqishini torayishi, ankiloz belgilari ko'riladi. Xo'p, demak aytdik, turli bo'g'imlarda qotishlarga ham sabab bo'lib qoladi. Hamda bunda revmatik faktor ham topiladi. Qisqacha mana shu. Bu demak revmatoid artrit haqida revmatologiya bo'limlarida batafsil o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, biz endi bu katta kriteriyalardan yana biri Sydenham xoreyasini demak kelib chiqishiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bunda asosan bazal ganglialar zararlangan edi. Nimaning hisobiga? Gangliozitlarga o'xshab qolgan edi M proteinlar. Demak gangliozitlardagi o'sha oqsillarga qarshi antitanalar hujum qildi. Bu yerda qaysi demak ganglialar, markazlar, yadrolar zararlanyapti? Nucleus lentiformis, nucleus caudatis hamda subtalamus sohalarida zararlanishlarni ko'rishimiz mumkin. Bu asosan odamni o'sha harakat uchun javob beradigan yadrolari hisoblanadi. Xo'p, harakat uchun javob beradi, bular zararlanyapti. Endi ixtiyorsiz harakatlar paydo bo'ladi. Ixtiyorsiz harakatlar qayerda paydo bo'lyapti? Asosan qo'llarda, oyoqlarda paydo bo'ladi yoki til sohasida hamda yuz mushaklarida paydo bo'lishi mumkin. Demak, bunga sabab qayerlarda? Qo'l, oyoq, til hamda yuz mushaklarida ixtiyorsiz harakatlar Sydenham xoreyasiga sabab bo'lib qoldi. Shu revmatik istmani katta hamda kichik kriteriyalarini hammasini ko'rib chiqdik. Bizda qoldi yurakda kelib chiqadigan pankarditni qanday mexanizmlar bilan yuzaga kelishi. Keling qisqacha o'sha haqida gaplashamiz. Bizda yurak qavatlarini ko'rishimiz mumkin. Eng tashqi qavatdan bizga ma'lum perikard qavati qoplagan. Eng tashqi qavatda perikard qavati o'z navbatida bu ham ikkita varoqdan visceral hamda parietal varoqlardan iborat. Demak, ichki qavati visceral, tashqi qavati esa parietal varoqlardan iborat. Hamda bu perikard ichki qavatda bizda muskul qavat joylashgan. Bu muskul qavat demak qalin qavati, bu miokard qavati hisoblanadi. Demak ikkinchi qavatimiz bizda miokard qavati. Miokard qavati asosiy yurakning ishini bajarib beruvchi qavat hisoblanadi. Uni qisqaruvchanligini, kuchini xullas mana shu miokard qavati bilan bog'liq. Endi eng ichki qavatda, uchinchi qavatda demak bu o'rta qavat miokard bo'ldi, hamda eng ichki qavatda bizda endokard qavati joylashgan. Endokard qavati yurakni demak eng ichki qismida joylashgan qavati bo'lib, bu yurakni o'sha klapanlarni ham qoplashda ahamiyati bor. Xo'p, endi mana shu uchala qavatni ham perikard, miokard hamda endokard qavatining birgalikda zararlanishi bizda pankarditga sabab bo'ladi. Xo'p, qanday zararlanish kelib chiqadi? Aytdik, bizda demak dastlab M proteinlar yurakdagi turli oqsillarga o'xshab o'zgarib qoladi. Dastlab unda zararlanishi bu perikard qavatidan boshlanadi. Perikard qavatini parietal hamda visceral qavatlar yallig'lanib zararlanish hisobiga yurakda ishqalanish shovqinini eshitishimiz mumkin. Ya'ni nima ishqalanadi? Bu yerda
parietal hamda visceral perikard qavatlari bir-biriga ishqalanish shoqini eshitishingiz mumkin. Bundan tashqari, yurakda kechuvchi bu jarayon og'riqli kechadi. Og'riqli kechadi. Hamda bu og'riq isitma bilan birgalikda kechadi. Bundan tashqari bu og'riqning xususiyati tarqaluvchi bo'ladi. Tarqalish qayerga asosan kurak sohasiga tarqaladi. Demek bu kurak sohasiga tarqalishi demek nerv bilan innervatsiyasiga bog'liq jarayon hisoblanadi. Xo'p, keyingi qavat bizda miokard qavati. Ya'ni perikard zararlandi, undan so'ng miokard qavatiga o'tdi. Miokardda zararlanish nimani hisobiga bu jarayonda nekroz kelib chiqadi. Nekroz ham fibrinoidli bo'ladi. Fibrinoidli nekroz jarayoni yuzaga keladi. Fibrinoidli nekroz jarayoni yuzaga keladi. Unda turli T hujayralar bo'lishi mumkin, turli makrofaglar, neytrofillar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari o'ziga xos xususiyat Ashraf. Ya'ni Ashraf tanalarini, Ashraf bodilarini topishimiz mumkin. Xo'p, bu demak o'ziga xos bo'lgan xususiyati ekan. Bundan tashqari bu yerdagi makrofaglar, makrofag hujayralari, makrofag lichinka simon bo'ladi. Ya'ni shakli lichinkaga o'xshab ketuvchi makrofaglar topiladi. Xo'p, endi bu yerda zararlanish ketdi, nekroz fibrinoidli bo'lyapti, miokard zararlanyapti. Miokard zararlanish hisobiga nima yuzaga keladi? Yurakka keluvchi qon hajmi kamayadi. Ya'ni preload kamayishi yuzaga keladi. Preload nima edi? O'zi bizda preload bor. Preload hamda afterload bor. Preload yurakka keluvchi qon hajmi, afterload esa yurakdan chiqib ketuvchi qon hajmi. Bu yerda miokard zararlanish hisobiga preload kamayapti. Preload kamayishi hisobiga demak yurakka kam qon keladi. Yurakka kam qon kelishi nimaga sabab bo'ladi? Yurakdan kam miqdorda qon chiqishiga sabab bo'ladi. Chiqish ham demak kamayadi. Kam miqdorda qon chiqishi demak to'qima hamda organlarda kislorod yetishmovchiligiga, gipoksiyasiga sabab bo'lib qoladi. Bundan tashqari minutlik qon hajmi ham kamayishiga sabab bo'lib qoladi. Xo'p, miokard zararlandi. Dastlab perikard, perikarddan so'ng miokard, undan so'ng esa eng ichki qism endokardgacha zararlanish yetib keladi. Endokard zararlandi degan o'zi nima zararlandi degani? Bizdagi yurakdagi klapanlar zararlandi degani. Yurakdagi klapanlar zararlandi. Bu klapanlar bo'lishi mumkin. Asosan 2 tabaqali klapan. 2 tabaqali. Xo'p, 2 tabaqali klapan, ya'ni mitral klapan. Mitral klapan zararlanadi. Bo'lishi mumkin 3 tabaqali klapan. Bu trikuspital klapan. Xo'p, trikuspital klapan yoki aortal klapanlar ham zararlanishi mumkin. Demak, endokard hamma klapanlarda bor, hamma klapanlarni zararlab qo'yadi. Eng keng tarqalgan demak 2 tabaqali klapanni zararlanishi bilan, ya'ni mitral klapanni zararlanishi bilan yuzaga keladi. Xo'p, demak perikard, miokard hamda endokard zararlandi. Demak, bularning hammasi pankardit hisoblanadi. Ya'ni pankardit. Pankardit. Yurakda zararlanishlar yallig'lanish jarayonlari bilan kechadi. Bu revmatik isitma 50-60% holatlarda. 50-60% holatlarda. Xo'p, bundan tashqari bo'g'imlarda zararlanish bo'lishi mumkin 70% holatlarda. Hamda sinjan qon poriyasi yuzaga kelishi mumkin 1-3% holatlarda. Xo'p, qisqacha takrorlaymiz. Demak, revmatik isitma Jones mnemonikasi bilan bo'ldi. Jones poliartritda bo'g'imlar zararlandi, yurak zararlandi, pankarditga sabab bo'ldi. Nodulus, ya'ni tugunlar teri ostida tugunlar hosil bo'lishiga, ya'ni qattiq tugunchalar hosil bo'lishiga sabab bo'ldi. Eritema marginatum, epidermis dermaning zararlanishi hisobiga, demak, halqa somon qizarishlarga sabab bo'lib qoldi. Xo'p, eritema marginatum, ya'ni eritema marginatum deb ham aytsak bo'ladi. Sydenham xoreyasi bizda, ya'ni Sydenham xoreya ixtiyosiy ravishda til, yuz, qo'l, oyoq mushaklarini harakat hisoblanadi. Xo'p, bu katta kriteriyalari, katta mezonlari, endi kichik mezonlarini, demak, fever isitma, artralgiya, bo'g'imlarda og'riqlar hamda PR interval ni EKG'da
kengayishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari neytrofillar, eritrositlarning cho'kish tezligi oshdi, C-reaktiv peptid hamda fibrinoga miqdorini oshdi. Bunga diagnoz qo'yishimiz uchun yana eslatamiz, bitta katta kriteriya bo'lishi kerak. İkkita katta kriteriya bo'lishi kerak. Yoki bitta katta, ikkita kichik kriteriya bo'lishi kerak. Mana shunday holatlarda biz demak reumatik ismiga tashxis qo'yishimiz mumkin ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Like, kommentlarni ayamang.